Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, qadrdonlar, ko'rib turganingizda FAV avtomobili Gurzo Padem 18 tonna. Bu avtomobilingizni Xorazm va Toshkent yo'nalishida qatnayotgan mashina. O'rtoqlar, bu mashina hech qayta ochilmagan. Bu mashinamizdagi usilina polni hamma joylar usilina bo'lgan. 18 tonna yuk ko'taradi dokumentda. 25 tonna ortsaylar ham bo'ladi. O'rtoqlar, bu mashinamizni sotuvda, bu mashinamizning narxi 45 ming dollar. Azgina o'tib beradigan joyi bor. To'liq ma'lumot uchun pastda nomer qoldiraman. Bemalol telefon qilib, narx-navosini kelishib olsanglar bo'ladi. Mashina hozir Xorazm viloyati Xazaras tumanida turibdi. Bemalol telefon qilib, narx-navosini o'zingizdan qiziqtirgan savollarni gaplashib kelishib olsanglar bo'ladi. Qadrdonlar, FAV avtomobilimizni salon qismini ko'radigan bo'lsak, bitta shofer yotishga spannimiz mavjud. Qadrdonlar, bu avtomobilimizni yo'l bosib o'tgan kilometri 90 ming kilometr yurgan, probeg hech qanaqa aylantirilmagan. Faqat o'sha Xorazm Toshkent yo'nalishida yurgan mashina, bitta odam haydagan. Qadrdonlar, bu mashinamizga metan balon 130 talikdan 8 ta metan balon o'rnatilgan. Bemalol telefon qilib, narx-navosini kelishib olsanglar, o'zingizni qiziqtirgan savollarni javobini olsanglar bo'ladi. Pastda nomer qoldiraman. Bemalol telefon qilib, narx-navosini kelishib olsanglar bo'ladi.